Futbolmi, tug'ilgan kunmi, bir oyda bir marta bo'ladigan oshmi, o'tir uyda yo borma, e bolam kel birga o'tiraylik dedim. Hozirmish telefon qilib dadam unamadilar desa kuladigan o'rtoqlar bor ekan. Jipirqlar. Buvam unamayaptilar desa kular ekan, yosh bolamisan, ey mayli, hey sizdan kelgan chi degan joyi bor o'zi. Videolarda chi qilib qo'yadi-yu. Shunaqalar. Faxrlanib ayting, man buvamdan so'rayman, dadamdan so'rayman, keyin boraman toqqa, boqqa o'ynagani. Dadam unamasa bormayman deb aytavering, 35, 40, 50, 60 ga kirganlar. Ilohim 70 ga kirganingizda ham shu gapni aytish nasib qilsin. Dadamdan so'rayman yo buvimdan so'rayman, unasalar keyin man shu ishni qilaman deb ayting, faxrlanib ayting. Nima desa desin, ana yetti qog'ozlar. Nima desa desin. Dadam unamadilar desa, miyig'ida kulib qo'yamiz. Xuddi u kishi man zo'rman.